İstanbulning Zaytunburniga joylashgan Aybilik xonim-qizlar markazi Uyg'ur qiz ayollarini taraqqiy qildirish, uni dunyo madaniyati oldida jalollantirish uchun yana bir qadam tashildi. Aslidagi qizlarni asos qilgan Aybilik yasli ma'rifi, Aybilik boshlang'ich ma'rifi, Aybilik to'liqsiz ma'rifini sistemalik taraqqiy qildirib, millatning yarmini qiz ayollar tashkil qiladi. Qolgan yarmini shu qiz ayollar yaratadi degan hikmat bo'yicha o'qish ishidagi qizlarimizni diniy, fanniy ham kasbiy jihatdan tarbiyalash ilib bordik. Tirishchanliklardan keyin qo'lga kelgan mevalar shuni isbotladiki, bizning yo'limiz quyoshga tutashgan nurli yo'l. Mana amdilikda muhojiratdagi oila hasrati, ayrilish hijroni, millatimizning to'pliq holatida madaniyatdan yiroqda qilishi, onam bo'lsa o'gitar edi. Anam bo'lsa maslahat olgan, menga yo'l ko'rsatgan bular edi degan nidolarga quloq solish uchun Uyg'ur madaniyatini qayta jonlantirish orqali Uyg'ur millatining madaniyatini ajdoddan avlodga ulashtirish uchun Aybilik Chivar qizim universal tarbiyalash markazini ochishni qaror qildik. Sizmi keling, birlikda o'rganaylik. Keling, qalbingizdagi dardlaringizni to'king. Ishonchlik va kasb ehli bo'lgan psixologlarimizdan to'g'ri maslahat eling. Biz siz uchun bir qadam oldik. Siz uchun milliy urf-odatlarimizga xos bir onaning illiq mehrini his qildiradigan so'rin hozirladik. Sizmi o'zingiz va oilangiz uchun baxtli turmush va o'ziga ishongan latofatli ayol bo'lish uchun oilamizga marhamat qiling.